NASA koinotda so'roq belgisi ko'rinishidagi samoviy jismni kashf etdi. Tasvir James Webb teleskopi yordamida olingan. Jism bizning galaktikamizdan juda ham uzoqda joylashgan. Taxminan milliard yorug'lik yili uzoqligida bo'lib, hozirgacha aniqlangan eng g'aroyib kosmik obyektlardan biridir. Ko'plab mutaxassislar bu tortishish linzalari tufayli bo'ladi deb o'ylashadi. Bu o'ta kuchli tortishish sababli yulduz yorug'ligini o'ziga tortadi yoki butun boshli galaktika ortida nimadir yashiringan. Bu esa galaktikani egri holatga keltiradi va u so'roq belgisini eslatib yuboradi. Shunga o'xshash tasvirlar juda ham ko'p kuzatilmoqda. Koinotdagi quyidagi kichik nuqtaga e'tiboringizni qarating. Bu aslida bir galaktika bo'lishi mumkin. Ya'ni uning ortida esa egri galaktika bo'lishi ehtimoli juda ham katta. Hattoki ular bir-biridan milliardlab yorug'lik yili uzoqlikda bo'lishi ham mumkin. Lekin biz ularni bir tasvir deya ko'ramiz xolos. Rostdan ham bu so'roq belgisi shaklidagi galaktika bo'lishi mumkinmi? Bu esa juda ham katta samoviy jumboqdir. Mavzu haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va albatta ko'proq videolar uchun obuna bo'lishni unutmang.